Xudo xolasa metan gaz ekanligini Beruniy shaharida qaraydi belli. Bugun 3-may ko'ramiz. Bu yerda metan gaz chason ekan xudo xolasa. Har yerda har turli baho dedi metan gazni 1-maydan ko'tariladi. Bu yerda qanchaligini ko'ramiz. Turkul tumanida 5000 so'mman so'libmiz. Bu yerda qancha ekan metan gaz? 4500 so'm ekan. 4500 so'm ekan metan gaz. Assalomu alaykum. Qo'ni saloming aka. Xo'bina. Hamma metan gaz qo'yib turibdi. 1-maydan qimmatladi, lekin har yerda har xilsini sena bo'lib turibdi. Bahasi Turkul tumanida 5000 so'm, bu yerda 4500 so'm, qayerlarda 5200 so'm, bir joylarda 5500 komita har xil fikrlar yozib turibdilar. Nima uchun hamma yerda bir xil emas narxi mana metan gazni? Shunday xil. Ang? Asaramdan galing axı, ilozingiz yo'q. Assalomu alaykum. Kayfiyat nazarsin? Ha, Turkiyada ham chiqardik. Endi bu yerda 4500 so'm ekan-da metan gaz. Shuni. Ha, bo'ladi. Ajoyib. Har yerda har xil sena bo'lib yotdi-na. Xorazm viloyatidan kiraverishda yo'lni bo'yinda metan gaz 4500 so'mman sotib turgan ekan. Iltimos so'rab qolamiz. Kommentda yaxshi fikrlarni qoldiringlar, duoda o'tiringlar. Xudo xolasa metan gaz o'z narxini qaytsin. Hozir pashti salgina benzin bilan denglashib qoldi. Boshqa joylarda masalan 5000 so'm bo'ldi, 5500 so'm bo'ldi. Shunga hozir biz endi hamma yetishmam yoqmaydi bunday qimmatlab ketishi masalan. Arzonlasin, xalqimiz ham yaxshi, hammaga yaxshi xudo xolasa. Prezlar ham qimmatlanmaydi. Duoda bo'lib yaxshi fikrlarni bildirib turaylik, xudo xolasa tushar. So'rab qolamiz kerakli joylardan, xudo xolasa shu metan gaz arzonlashini so'rab qolamiz, xudo xolasa. Bizlar ham solib turibmiz. 4500 so'mdan solib turibmiz. Sog' bo'lasa, omon bo'lsalar, bugungi bahosi Beruniy shahrida 4500 so'm ekan. Hammalar tushlarni so'rab qolamiz, xalq bilsa ham tushiribdi, omon bo'lasalar.